Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Student Us kanali. Do'stlar, bugun sizlar bilan qanday qilib to'g'ri va oson yo'l bilan akkaunt ochishni ko'rib chiqamiz. Albatta, bu haqida sizlar ko'pchiligingiz bilasiz, qanday ochishni va qanday to'g'ri qilishni ham hamma bilishi mumkin. Lekin ayrim odamlar menga yozganligi uchun, murojaat qilganligi uchun shu haqida video qilishga qaror qildim va bundan keyingi videolarda qanday qilib to'g'ri va oson YouTube kanal ochish haqida ham video qilmoqchiman. Chunki bu haqida ham ko'pchilik so'radi va qiyinchilikka uchrayotganini aytishdi. Chunki hozirda yangi Tvorskiy studiya ishga tushganligi sababli kanalni patvirdit qilish va kanal holatiga keltirish nastroyka qilishga qiynalayotganlar aytishdi. Shuning uchun yangitdan to'liq va oson ochish yo'lini ko'rsatib chiqmoqchiman. Yaxshilab joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Albatta, videoni boshlashdan oldin kanalga podpisatsiyani bosishni va like bosishni ham unutmang. Yana bir bor barchaga assalomu alaykum do'stlar. Hozir ikkita usulni ko'rib chiqamiz. Birinchi usuli o'zingizlar har doim bilganingizdek, shu YouTube ga kirib yoki Play Market ga kirib ochishdi. Ochsa bo'ladi, yana bittasi nastroyka ga kirib ochsa bo'ladi. Buni hamma bilsa kerak. Mendan so'raganliklari uchun shunday qilib ochmoqchiman. Mana bu yerga kirgan, nastroykaga kirgandan keyin mana servisi Google turibdi eng pastida. Hamma bilsa kerak, Google deb yozilib turibdi. Shunga kiramiz. Bu yerda mana o'zimizni akkauntimiz chiqadi. Har xil akkauntimiz. Mana pastga qaragan sterilganini bosamiz. Bosganimizda barcha mana akkauntlarimiz chiqib keladi. Bu yerdan dabavit akkaunt qilamiz. Dabavit akkaunt qilgandan keyin mana provergaga ketdi. Bu yerda mana kodimizni yozamiz. Kodni yozgandan keyin o'tadi mana. Provergaga ketyapti. Uzr, lekin necha vaqt olishi mumkin. Bu yerda mana telefon nomeringizni yoki elektron pochtangizni yozing deyapti. Oldingi pochtangiz bo'lsa, pochtaga kirish uchun agar yangi pochta ochmoqchi bo'lsangiz, mana pastda sazda turibdi. Sazda takkan qildi mana eng pastida. Buni bosasiz, sazda takkan bosganingizda mana Для себя turibdi. Для управления бизнесом turibdi. Для себяni bosganingiz yaxshi, Для себяga bosamiz. Для себяga bosganimizdan keyin mana email kelib chiqadi, email familiya. Nima desak bo'ladi? O'zimiznikini yozamiz. Student. Student yozib familiyaga o'z yozib qo'yamiz. Men shunchaki ochyapman, siz xohlagan narsangizni yozishingiz mumkin. Den. Den 15 mesec may. Farqi yo'q menga hozir, chunki farqi yo'q ochyapman. Bu yerda o'zingiz jinsingizni belgilaysiz. Erkak bo'lsangiz mushkoy, ayol bo'lsangiz jenskoy deb qilib mushkoyni belgilaymiz. Dali. Bundan keyin mana sizga variantlar chiqarib beradi mana. Birinchisi us student 9. İkincisi student us 20. Agar yo'q, o'zim yozaman desiz, sizda собственный adres email bo'la, Gmail bo'la. Shuni bosasiz, eng past deganda. O'z yozmoqchi bo'lsangiz mana buni bosasiz. Shuni bosgandan keyin o'zi mana email chiqib keladi mana. Pastga mana xohlagan nomingizni yozishingiz mumkin shu yerda. Menga kerak emas, chunki men shunchaki ochyapman mana buni bosib ko'ram. Buni bosamiz mana. Menga shu student uz 20. Shuni bosamiz, dali. Dali deb bosganimizdan keyin parol qo'y deyapti. Xohlagan parolingizni qo'yishingiz mumkin. Bu yerda parolni qaytar deyapti. Parolni qaytarib, xuddi shu parolni qaytarasiz. Bo'ldi, mana ochildi deyarli. Bu yerda mana dabavit nomer deyapti. Nomerga dabavit qilib qo'yganingiz yaxshi, chunki har tomonlama sizga foydasi bor. Buni hamma yo'qda. Agar sizni nimangizga kirmoqchi, akkauntingizga kirmoqchi bo'lganlar ham bo'lganda sizga SMS kelib turadi. Agarda zashtalab qo'ysangiz, yaxshi bo'ladi. Zashtalashni ham hali o'rgataman. YouTube kanalni zashta qilish, ya'ni qo'riqlash va boshqa narsalardan qo'riqlashda, akkaunt qo'riqlashda o'rgataman. Shunda kanalingizni ham, akkauntingizni ham yo'qotmasligingiz mumkin. Menga kerak emas, nomerga dabavit qilmayman, chunki men nomerimda o'z akkaunt bor, 1-2 ta.
Buni uchimi propustitdi bosaman. Uchim mana ochildi. Dali bu yoqqa ketaveradi mana. Принимаю. Получение информации из аккаунта. Аккаунт сақында информация келеді. Шуны біліп алышыңыз мүмкін. Шундай қылып ашасыз. Жүде болсаң аккаунт ашыш. Бұны хамма білады, лекин менге менден сұрашқанлығы үшін мен ашыппан. Менде асылда аккаунт билан YouTube канал ашышты көрсетейін деді. Чүнки ескі видеомды көрішкенде худда шундай ашылмайды екен. Чүнки хазір yangi nimaga o'tib ketgan tug'ruvchiki studiyaga patverit qilishni ko'pchilik bilmayapti. Shuning uchun keyingi videolarda yangi YouTube kanal ochishni o'rgatib o'taman, xudo xohlasa. Albatta kanalimizdan uzoqlashmasangiz buni ham ko'rasiz. Lekin ko'pchilik biladi bu ikkosini ham, shunchaki mendan so'raganliklari uchun qilyapman. Barchaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar.